Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimi, salomatsizlar. Qaranglar, namunani sentrida shuningdek budkalarni yo'la qo'yib berdilar. Bir ichine bir ko'rsatib, bir reklama etib ishlab beramiz, qaranglar. Tak, budkani ichine kirasizlar. Tumalak emas, kengina ketdi. Do'stlar bilan kelib birga bir do'stlar davrasi aytib o'tirsanglar bo'ladi. Bu yerda esa shashlik pishirsanglar bo'ladi. Bu shashlikni neda olamiz desanglar, shu yerda go'sht do'konimiz bor. Go'sht do'konidan bemalol ijonni olib, bu yerga kirib do'stlar bilan yeb ichib o'tirsanglar, dim ketadi-ku, ketadi-ku, qaranglar. Do'konga kirib ko'rsatamiz. Do'konga kirsanglar, kirgan yerlaringizda shuningdek mevalar, asosiy, suvni asosiysi, energetiklar ko'p. Nov desanglar topib beramiz. Kelasizlar, hazrat do'stlar bilan kelib yeb ichib. Qani do'stim, dastlabki yana ulan qo'yib berasan. Dastlabki xudo xohlasa 10 cho'kdan o'tsa, dastlabki xizmatimiz ham bor. Dastlabki ichida somsamiz ham bor, somsani ham olib qo'yib beramiz. Ha, eshitdinglar-ku do'stlar, kelaverasizlar. Shuningdek bir butkini ichida do'stlar bilan kelib hazratib o'tirib ketadigan joyi-ku bu. Jonni beramiz. Ijonlardan taxlab cho'tkatib, xudo xohlasa turgizgan bardak choylarimiz ham bor, shularni beramiz. Oq choy, go'k choy, har xil choydan bor. Limon choy desam. Kelaveringlar, biza shu yerda.